Qaranglar, bu video esdalik uchun 2 millionga kamsan kelgan. 2 million emas, 10 million, 5 ga bo'lamiz. Ana bundoq qilib. Ha, bundoq qilib, keyin bundoq qilamiz, keyin pul bilan. Манифестировать. Да, bundoq qilamiz. Hali halicha juda yutmadinglar. Hali juda yutqizmadinglar ham. Er ishdan kelsa, xotini ovqat tayyorlamagan. Nima sababdan xotini ovqat qilmagan deb o'ylaysiz? Gaz yo'q bo'lsin. Gaz yo'q bo'lsa degan javobni qabul qildik va, hurmatli tablo, uyda gaz yo'qligi sabab bo'lishi mumkinmi? 208. Yomon emas. O'rmonda adashib qolgan odam yo'lni topish uchun qanday harakatni amalga oshiradi? Hurmatli Best Doctors jamoasi, Quyoshga qarab, qatga botib, qatga tushayotganiga qarab. To'g'ri javobmi yoki yo'q? Hurmatli monitor. Quyoshga qarab yo'lni topadi. 100 ballni oldingiz. Va siz g'olib bo'ldingiz. Yutqizishni ham bilish kerak. Да, достойно их Мы очень рады, что так получилось. Да. Lekin zo'r o'yin bo'ldi. Да, да. Hali ishlaring deyapti. Ishla, ishlasang. Ishga borib pul topilaring deyapti.